Assalomu alaykum hammaga. Uzum Marketda savdoni qanday boshlash mumkin? Ya'ni savdoni qanday yo'lga qo'yish mumkin? Bu haqida video davomida gaplashib o'tamiz va kanalda yangi bo'lsangiz, biz kanalimizga obuna bo'lib va like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. O'zimizni hududimizga yaqin bo'lgan davlat xizmatlariga borib, yakka tartibdagi tadbirkor, MChJ va o'zini o'zi band qilish toifalari bor. Ya'ni bu bizga qaysi biri qo'l keladi? Ya'ni Uzum Marketga mos keladigan tadbirkorlik YATSda guvohnomasini ochtirsangiz va sizga qulay bo'ladi. Ya'ni o'zini o'zi band qilish, ya'ni siz o'zini o'zi band qilish guvohnomasini ochadigan bo'lsangiz, bu yerda siz o'zingiz ishlab chiqargan mahsulotni sotishingiz mumkin va shundan kelib chiqqan holatda va tovar olib Uzum Marketga joylash huquqini bermaydi. Va MChJ, ya'ni tashkilot, firma bo'lsa, sizning tashkilotingiz firma orqali va Uzum Market sotuvchisi bo'lmoqchi bo'lsangiz, ya'ni hamkorlikda Uzum Marketda ishlamoqchi bo'lsangiz, bu MChJda ham ishlasangiz bo'ladi. Va MChJning xarajatlari, ya'ni yugur-yugurlarini hisobga olmaganda bundan foydalanish ham mumkin bo'ladi. Sizga avvalroq, ya'ni tovarni olib o'zingiz Uzum Marketda sotmoqchi bo'lsangiz, оптом dan yokida Xitoydan tovar olib sotmoqchi bo'lsangiz, yakka tartibdagi tadbirkorlik guvohnomasi sizga qulay bo'ladi. Va bundan ro'yxatdan o'tganingizdan keyin sizga elektron maxsus ключ beradi. Bu ключ ni fleshkaga o'tkazib olishingiz kerak bo'ladi va o'zingizga qulay bankni tanlaysiz va bankka borganda siz u yerdan счёт raqam, ya'ni o'zingizga qulay bo'lgan bankni tanlaysiz, u yerdan borib счёт raqam ochtirasiz. Ya'ni Uzum Marketga kerak bo'ladi bu. Uzum Marketda qilgan daromadlaringiz va bu счёт raqamingizga Uzum Market tomonidan tushirib beriladi. Bu shuning uchun kerak bo'ladi va siz buni bankka borib naqd ko'rinishda yechib olishingiz mumkin bo'ladi. Va buni barchasi tayyor bo'lgandan keyin sizga kompyuter kerak bo'ladi. Bu va kompyuter orqali siz Google Chrome'ga kirib, ya'ni Uzum Seller saytidan ro'yxatdan o'tganingizdan keyin sizga 2 kun yokida 3 kun atrofida sizni aktivatsiya qilib berishadi va aktivatsiya bo'lgandan keyin, ya'ni do'koningizni yaratib, tavsiflarni kiritib, bezagan holatda bannerlarni joylashtirib va tovaringizni joylashtirib sotishingiz mumkin bo'ladi. Va tovarlaringizni joylashtirib bo'lganingizdan keyin va uni viloyatda bo'lsangiz, viloyatda o'zingizni hududingizdagi PVZ orqali Uzum omboriga tovaringizni yuborishingiz mumkin. Va u yerdan yuborasiz, Uzum Market ombori va qabul qilib va uni tovaringizni sotuvga kirgizib beradi. Bu ham 3 kun, 4 kun oralig'ida vaqt oladi. Va shundan keyin tovaringiz sotuvga chiqadi, sotuvni boshlashingiz mumkin. Va sotuvga chiqqaningizdan keyin Uzum Market komissioneri bor va bu yerda har bir tovaringiz uchun 18% dan 20% gacha komissiya oladi. Va Uzum Market ombori tovaringizni o'zi упаковка qilgan holatda klientga o'zlari yetkazib berishadi respublika bo'ylab. Klient va tovarni olgandan so'ng 10 kun ichida, ya'ni pulingizni Uzum Seller ilovangizga tashlab beradi va bu yerdan siz bank kartangizga ko'chirib va naqd ko'rinishida olishingiz mumkin. Nega endi bu yerda savol tug'iladi? Nega endi aynan 10 kun? 10 kun bu yerda klient tovarni olgandan so'ng tovaringizda yokida muammo yokida bir birak holatlar yuzaga kelgan bo'lsa, klient 10 kun ichida qaytarib berishi kerak bo'ladi. Agar 10 kun ichida qaytarib bermasa, sizning pulingiz darhol tushirib beriladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, Uzum Marketni endi boshlamoqchi bo'lgan, ya'ni yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan do'stingiz bo'lsa, bu videoni ularga yuborib qo'ying.